Biroq bizga odob bilan, hikmat bilan, yo'li bilan manaqa kamchilik bo'lyapti desa, o'zingchi deysiz-ku. Voy, sengachi odob bilan, hikmat bilan hech kim yo'g'ida o'zingga nasihat qilyapti. Qabul qil. O'zingchi deydi. Mana qilgan ish mana bu joy ozgina chola bo'lib qopti desa, ha nima bo'ladi-da shunchalik, ha? Hikmat bilan qilingan tanqidni, aybingizga bo'lgan ishorani qabul qilmayotganligingiz betavfiq ekanligingizni belgisi. O'sha tanqidni qabul qilgan odam yana o'sadi. Al-kayyisu man dana nafsahu va amila lima ba'dal maut. Imom Ahmad va Termiziy rivoyati. Payg'ambarimiz aytadilar: haqiqiy xushyor inson kim? Endi Rasulullohning nazarlarida haqiqiy xushyor odam qanaqa bo'ladi? Rasululloh aytayaptilar: o'zini nafsini hisob-kitob qilib turgan va o'limdan keyingi narsa uchun ishlayotgan, amal qilayotgan inson haqiqiy xushyor kimsadir. Tushunarlimi? O'zini hisob-kitob qiladi doim ishlarini va o'limni esdan chiqarmasdan shunga qarab kun kechiradi, shunga qarab amal qiladi. Mana shu odam haqiqiy xushyor odam ekan.